Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Hurmatli obunachilar, yaxshimisizlar? Xo'p, zapchast muammosi bo'ladi deganlar, zapchastlar bormi deganlarga shunchaki savollarga javob berish harakat qilamiz. Marhamat, operator bo'laroq bering. Hamma zapchast, BYD-ga, elektromobilga, Jetao, Muza, hammasiga zapchastlar yuz kelishdi boshlayapti akalar. Zaryadchi ustrosi chiqmaganlar uchun muammo yo'q endi. Bizda 7 kilovatlik, xolosiz 135 kilovatlik zaryadchi ustrosilar bor. Hammasining narxini telefonda bog'lanasizlar, pabisaniga yozib ketamiz. Bemalol o'sha orqali narxni bilib olishingiz mumkin. Xo'p, kolodka qismlari mana BYD Song plusdagi. Bundan tashqari kilelar ko'pchilikda chiqmay qoladi. Kilelar ayniqsa changan benzinlarda o'shlarga. Mikrofonlar, kimdir mikrofonni buzib qo'ygan bo'lsa, mikrofonlarni ham bemalol olib ketishingiz mumkin zapchast sifatida. Xo'p, yog' filtri bo'lmaydi. Xo'p, Chery'lardagi yog' filtrlari aralashmasam. Xo'p, bu yerda havo filtrlari, keyin ayniqsa anovi BYD Song'larni ko'pida chiqmay qoladi. BYD Song'larda o'zi chiqyapti. Udinitel mashinaning ichidan 220 volt olib chiqib beradi. Bunisini mashinaga, bunisini qo'ysangiz, telefoningiz bemalol zaryadlay olasiz. Shunaqa mayda chuyda zapchastlar bor. Undan tashqari kimdir biznes qilmoqchi bo'lsa, zapravkalarni o'rnatib, 20 kilovatlik, 60, 120 kilovatlik zaryadchi ustroysalarimiz bor. Bemalol oshxonachilar, choyxonachilar oldinglarga kelib qo'ysangiz, elektromobillar degan hamma odam sizga kelib, zaryadga qilib, choyingizni ham, ovqatingizni ham yeb chiqib ketadi. Xo'p, undan tashqari sizlar havo filtrlarini aytib o'tdim. Ha, bizga aytilar bor past qismlarida, anasi hozirda BYD Song'ga, keyin BYD Song'ga bor, Jetao, Monza'larga kelib yetib kelmoqda ekan. Yuvanganmidi? Bu yuvanlik ham bor buning ichida hozir. Tak, yana narsalarimiz. Shunga o'xshash barcha zapchastlar hammasi mavjud. Chiroyli qilib obzor qilib berasiz, operator iltimos, hamma ko'rsin. Asosiy birlanish kerak bo'ladigan hamma narsa mavjud. Bemalol sizlarga topib beramiz, qilib beramiz. Telefonni jihozga a'zo bo'ling. Bundan tashqari yana mayda anaqa o'zimiz yon kanallarimiz bor. Yosh muxbir, Vesus, bundan tashqari Bekanichon kanallar bor. Ularga hamma narsa olib qo'yasizlar. Yangiliklar o'sha yerda qo'yib boriladi. Yana bir sira qo'yib berasiz, operator iltimos. Aha, bu tarafta mikrofonlar. Keyin birlamchi chiqadigan narsalar, mana ular zo'r narsa, zaryadchik bo'ladi, ko'p mashinaning ichidan chiqmay qoladi. Yo'q, kichkina chiqadi, qiladi. Bu BYD'niki o'ziniki eng zo'r zaryadchiklardan biri. Hozir yana bunisini ko'rsataydi. Akalar, qaranglar. Yangi BYD'larda kelib keladi, mana qat. Kichkina xalturasini qo'yib beryaptikan. To'g'risi, xaltura deyman, o'zi ham normalni bo'lsa. Bu sal kichkinaroq. O'shini mana qat bemalol qamishda bo'lishingiz mumkin. To'lov qilasiz, olasiz, mana ko'rasizmi, katta. Bunda siz zaryadkingizni 2 barobar tezlashtirib beradi. 18 soat ketayotganingizda 9 soat ichida zaryad olib olish mumkin. Xullas, nima qilishimiz kerak? Nomerda tayyorlangan nomerlarga telefon qilinglar yoki og'iz aka ham aytib ketaman. 90lik 349 52 67 yoki 97lik 005 52 26 raqamlariga yoki pastdagi 3ta pisanalik raqamga telefon qilishingiz mumkin. O'zingiz ixtiyoringiz. Zapchast kerak bo'lsa, kelaverasiz. Telefon qilaverasiz.